Институционал салахуятын жүктөрүш маселеси. Өзбекстан Республикасы президентинин парламентке мурожатнамасында хам ушбу вазифа ислохотлар самарасыны белгилөөчү 4 мухим амилнин бири экенлиги таакидленди. Молия вазирлиги Жахон банки менен хамкорлукта ушбу юнөлүштө яңы лоиха башлады. Маалым болушунча, лоихага Жахон банки гуруходаги Халкаро таракыят ассоциациясы томонунан 33 миллион АКШ доллары ажыратылган. Набатки лавхамыз лоиханын ачылыш маросумунан тайёрланган. Institutional salohiyatni yuksaltirish, ya'ni milliy mutaxassislarning bilim va tajribasini oshirish bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlar samarasining asosiy omillaridan biri ekanligi prezidentimizning Oliy Majlisga qilgan murojaatnomasida ham qayd etildi. O'z ishini boshlagan ushbu loyihani tomonlar o'rtasidagi aloqalarning yangi bosqichi deyish mumkin. 2019-2024 yillar davomida mamlakatimizda davlat moliyasini boshqarishni takomillashtirish, korporativ sektorning bozor amaliyotlarini tatbiq etish uchun sharoitlarni yaxshilash, iqtisodiy islohotlarni qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini takomillashtirish bo'yicha ishlarni amalga oshirish. Bu loyiha doirasida rejalashtirilgan yo'nalishlar. Shu maqsadda Jahon banki 33 million dollar miqdorida imtiyozli kredit ajratdi. Shuningdek, biz davlat moliyasini boshqarishda, davlat xususiy sheriklik aloqalarini yo'naltirishda va loyihalar tayyorlashda yaqindan yordam beramiz. Ushbu tashabbusning yana bir tarkibiy qismi hukumat moliya vazirligi salohiyatini oshirish. Xususan, O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy kengashi bilan muntazam hamkorlik ham ko'zda tutilgan. Tomonlar dastur doirasida davlat xususiy sheriklik asosidagi loyihalarni amalga oshirishning samaradorligi va afzalliklarini, istiqbolli yo'nalishlarini muhokama qildilar. Bu borada xalqaro tajribani ham tatbiq etish muhimligi ta'kidlandi. Nimaga? Chunki jahon tajribasiga kerak qaradigan bo'lsak, davlat sherikligi 30-40 yildan beri mavjud, lekin ko'pgina muvaffaqiyatli va muvaffaqiyatsiz loyihalar mavjud. Bu muvaffaqiyatsizlikni oldini olish ikkita narsadan iborat. Bu loyihalarni tayyorlash birinchidan va ikkinchidan mana shu kadrlar potensialini rivojlantirish. Demak, mana shu bugungi tadbirda davlat sheriklik yo'nalishida mana shu loyihalar muhokamasi bo'lib o'tdi. Qanday darajada bu loyihalar sifatli tayyorlanmoqda va bu loyihalarni tayyorlashda qanaqa mutaxassislar jalb qilinmoqda? Seminarda ekspertlar loyihaning turli yo'nalishlari bo'yicha amalga oshiriladigan tadbirlarni o'zaro muloqotlar asosida o'rganib chiqdilar. Ishtirokchilar tomonidan tayyorlangan harakatlar rejasidan kelib chiqqan holda amalga oshirilishi ko'zda tutilayotgan dasturning har bir bosqichida bajariladigan ishlar xususida kelishib olindi.